Shular ham 60 ming so'mlikni ichida bor, opajonlarim. Sizlarga nimaga desanglar, alohida alohida обзор qilib o'tib ketaman. Bu tarafimiz hammasi 60 ming so'mdan, opajonlarim. Щётка gacha, pombarxtlarimizgacha 60 ming so'mdan bo'ladi. U tarafi alohida narxlarda bo'ladi. Alohida обзор qilib o'tib, aytib berib o'tib ketaman, opajonlarim. Shu ko'rib turgan hamma двойка lar 60 ming so'mdan. Bitta bitta ko'rsatib o'tib ketaman. Mana buni oldilarini qaranglar, juda ham chiroyli, скромный qilib tikilgan. Har xil сочный ranglarda chiqqan, opajonlarim, mana ko'raverasizlar. Sizlar istagan, sizlar izlagan shunaqa штанфель двойка larimiz ham 60 ming so'mdan. Bular корейский bo'ladi, opajonlarim. Matolari yaxshisidan, корейский sidan. Mana bitta bitta ko'rsatib o'tib ketaman sizlar uchun. Juda ham chiroyli variantda. Xohlasangiz ko'chaga, xohlasangiz kuzga, xohlasangiz yozga, uzun kalta deysizmi, xohlagan variantingizdagi ko'ylak lozimlarimiz, uzun variantda bo'lgan xalatlarimiz, juda ham chiroyli, sifatli, original narsalarimiz hammasi sizlar uchun 60 ming so'mdan. Narxlar nima deyapti, opajonlar? Tezda kelib olib ketamiz, оптом chilar. Mana. Оптом chi opajonlarimiz, qanisizlar? Tezda so'mkani olamizda yuguramiz, opajonlar. Mana buni qaranglar, boshqa joylarda 120, 160 minggacha sotilayotgan shunaqangi pombarxt, hozirgi трендовый pombarxtlarimiz ham, qarang, 60 mingda qayerda bor bunaqa narx, opajonlar? Kelib bemalol xarid qilib ketsanglar bo'ladi двойка larimizni. Sarpaga, xohlagan narsangizga bitta chevarni puli ham emas, materialni puli ham emas, opajonlar. Juda ham sifatli, original. Bitta bitta ko'rsatib o'tib ketdim hurmatinglar uchun, opajonlar. Kelib bemalol shu tomonda xohlagan, istagan narsanglarni 60 ming so'mga olishinglar mumkin.